Assalamualaikum hörmətli qarindaşlar. Şərq Türkistan sürgündü hökuməti televiziyasının xəbərlər proqramısını görüşənlərni qızğın qarşı alırıq. Döndə təfsili məzmunlarını diqqətinizə sunumuz. Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatının İnsan Hüquqları Direktori Məşəl Bachelet düşənbə günü Şərq Türkistandakı ciddi insan hüquqları dəfsəndçiligiga münasibətli dokladlarını təkşiriş üçün Şərq Türkistanğa berib əmli əhvalını egalləşdən mümkün bolmağanlığını, təkşiriş işlərinin muvaffəqiyyət qazanılmağanlığını, əhvalğa münasibətlik bir dokladını tayyorlayotganlığını aytdı. Məşəl Bachelet düşənbə günü Cənubiyyətdəki Kişilik Hüquq Kengişinin açılış mərasimində "Mən Şərq Türkistandakı insan hüquqları dəfsəndçilik əhvallarına eriş üçün göstərgan tirişçanlığımның ilgirləş əhvalını doklad qıla almağanlığımdan azaplandım. İşxanam ammaga aşkarlash üçün o yerdagi ciddi inson haqlari dəfsəndçiligiga münasibətlik mavjud ma'lumotlarni baholashni tamomlayotdi dedi. Xitoyga qarshi Parlamentlar ittifoqi IPAC xalqaro jamiyatning Xitoy hukumatining kuchli besimi ostidagi Litva va Tayvan bilan ittifoqlashishga chaqirdi. İPAC a'zolari dushanba kuni Twitter orqali tarqatgan sunliq bayonotida dunyodagi demokratik davlatlarni Litva bilan mo'rini mo'riga tirab hamkorlashishga murojaat qildi va ulardan Xitoyning Litva, Tayvan qatorliq davlatlarga qarata o'ch olish taktikasidan xabardor bo'lishini talab qildi. Litva Xitoy bilan O'rta va Sharqiy Yevropa davlatlari hamkorligi tashabbusidan voz kechib, Sharq Turkistondagi inson haqlari dafsanchiligini aytganligi va Vilenbosda Tayvanning vakil ishxonasi ochishga yo'l qo'yganligidan Xitoyning jazosiga uchragan edi. Yerlik taraflarning seshanba kuni qilgan xabarga qaraganda 8-oyda Xitoy Vilenbosda turishliq bosh elchisini qaytarib olish qarorini e'lon qilgan. Xitoyning bu harakati Litva doiralarining bu davlatda Tayvan vakillar ishxonasi ochish planiga berilgan javob edi. Yaqinqi oylarda Xitoy bilan Litva o'rtasidagi ziddiyat keskinlashdi. 5-oyda Litva Xitoyning O'rta va Sharqiy Yevropa davlatlari bilan bo'lgan 171 hamkorlik munbiridan chekinib chiqdi. 5-oyda Litva parlamenti Xitoyning Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga tutgan muomalasini irqiy qirg'inchilik deb atadi hamda Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Xitoyning Sharq Turkistondagi jazo lagerlarini tekshirishini talab qildi. Amerika Aqsaray bayonotchisi Jen Psaki, Quad rahbarlari deb atalgan Amerika, Avstraliya, Hindiston va Yaponiya rahbarlarining tunji qatimliq yuztirana uchrashishining 24-sentabr Aqsarayda o'tkazilganligini, bu qatimqi tunji yuz ko'rishish yig'inida Amerika prezidenti Joe Bidenning Avstraliya bosh ministri Scott Morrison, Hindiston bosh ministri Narendra Modi va Yaponiya bosh ministri Suga Yoshihidani kutib oladiganligini e'lon qildi. Quad rahbarlarining martda Torda tunji qatim ko'rishganligini eskartgan Psaki, Biden hukumatining Quad gruppasini oldingi o'ringa qo'ydiganligini ta'kidladi. Psaki boshliqlar yig'inini o'tkazishning Biden hukumatining Hindi Tinch okean rayoniga qanchalik ahamiyat beradiganligini ko'rsatib berganligini, rahbarlarning Xitoy virusi, klimat krizisi, tor bexatarligi va Hindi Tinch okeanga munosabatli masalalarni ochiq-oshkora muzokara qilganligini aytdi. Xitoy Quadning bu tunji qatimliq uchrashishiga chidamay qoldi. Boshqalarni nishon qilgan bir turdagi kichik guruhining olqishga erishamaydiganligini va kelgusining parlaq bo'lmaydiganligini aytdi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Zhao Lijian axborot e'lon qilish yig'inida davlatlar o'rtasidagi hamkorlikning 3-tarafni nishon qilmasligi kerakligini o'tirg'a qo'yib, har qanday rayon hamkorlik ramkasining davrining yuzlanishi bilan mengishi hamda rayon davlatlari o'rtasidagi o'zaro ishonish va hamkorlikqa foydali bo'lishi, hech qanday 3-tarafni nishonlamasligi yoki ularning manfaatiga ziyon yetkazmasligi kerakligini aytdi. Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem hayat vaqtidagi jihatlarda har qachon qo'shinga birarsini amr qilib belgilasa, boshqalar uningga gap yo'q bo'ysunatdi. Hatto Abu Bakr, Umar, Osman va Ali radhiyallohu anhudek buyuk sardorlar bo'lgan qo'shinga 17 yoshli yigitlarni amr qilib belgilgan bo'lsa-mu, hammalar oddiy mujohid sifatida bo'ysungan. Biz Allohning yo'lida mangamiz, jihad qilamiz deydiganmiz, yo'lboshchimiz, ustozimiz, dünya ve ahiretlik rehberimiz Resulullarni ve sahabelarni ulgu qilishimiz. Bizmo o'zimizda Allah uchun, vatan uchun, isilgan musulmon xalqimiz uchun oddiy jangchi bo'lish engini tiklishimiz zarur. Chunki Allohning jangchisi bo'lishdan oliy sharaf yo'q. Hurmatli ko'ruvchilar, xabarlarimizni ko'rganlar uchun ko'p rahmat. Kelar qitimqi programmamiz ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.